Suv filtrlariga ko'pchilik qiziqadi. Hozir mana shu suv filtrlarini chetdan birinchi qo'l olib keladigan, Farg'onaga olib keladigan Dilyorbek bilan ozgina suhbat o'tkazamiz. Bu yerda suv filtrlari haqida to'liq ma'lumotlarni, qanaqa filtr o'rnatish kerak, qanaqa filtrlar bor o'zi, qanaqa filtrlar insonga xizmat qiladi, shular haqida to'liq tushuntirib berishadi, xudo xolasa. Dilyor aka. Assalomu alaykum hammaga. Islomxon. Xo'p, biz 7 yil, o'sha 8-yil ketyapti. Shu bilan shug'ullanishimiz. Biz endi suvni filtrlash, o'rischasiga aytganda vodочистка va vodopodgotovka deyiladi. Shu bilan shug'ullanamiz. Butun nimaki suv bilan bog'liq filtratsiya bo'lsa, murojaat qilsalaringiz bo'laveradi. Hozir kuzatuvchilarda savol bo'lishi tabiiy. Suv filtrlarining narxiga qiziqadi birinchi o'rinda. Hozir ko'pchilik suv filtrlari qimmat deb o'ylaydi. Lekin o'rtacha narx bor, arzon narxlar bor. Men o'zim ishlaganligim uchun aytyapman. Suv filtri bilan kamida 2 yil ishladim o'zim, tushunib olganman to'liq. O'shuning uchun bizni kuzatuvchilarimizga mutaxassis sifatida tushuntirib bersangiz, suv filtrlarida ishtobi nima deydi, haligi hammasini funksiyasi bir xil, faqat nima uchun narxida farqi bor. Shularni to'liq tushuntirib bersangiz. Xo'p, to'g'ri, hozir biz bozorga juda ham katta oqimda juda arzon filtrlar ham kiryapti va uyma yuradigan har xil firmalar ham kiryapti. Bularni aytaylik, o'zi o'rtasida qanaqa tafovut desangiz, to'g'ri, ko'p filtrlar почти bir xil vazifa bajaradi. Endi uyma yuradigan firmalarda ular o'zi uchun alohida filtr olib keladi, o'zini logotipini bosadi. O'sha faqat bizda bor deb sizga o'zini mahsulotini tavsiya qiladi. Lekin asli olganda tubi tagi bir xil. Aytaylik, 6-7 bosqichli filtrlar hammasini vazifasi bir xil. Lekin ikkinchi segment ham bor, juda ham arzon filtrlar ham kiradi. Kimdir aytadi $50, $100 ga. Ular juda ham sifati pastroq filtrlar. Aytaylik, hozir Xitoydan juda katta oqimda kiryapti. Arzoniga ham uchmaslik kerak, juda ham arzoniga. Потому что juda arzonni ichidagi elektr tarafi ham juda ham nozik chiqyapti. Kartrijlarda sifatsizligi ham juda ham past darajada bo'lyapti. O'shunga biz aytamizki, o'rta me'yordagilari yaxshi. Aytaylik, o'zi 2 milliondan 3 milliongacha bo'lgan filtrni qo'rqmasdan olsangiz bo'ladi. Lekin bunaqa haligi 1,5 million ekan, 1 million 200 ekan degan filtrlarda o'sha shubha tarafi bor. Birinchidan ularni keyinchalik tez-tezda buzilishi, servis tarafi ham yo'qligi. O'shuning uchun sizni obunachilaringizga aytamizki, iloji boricha именно servisi bor filtrga mutaxassislariga nima qilsangiz bo'ladi. Servisi bor joylarga kelib filtr olsangiz, servisi bor deganimiz borib qachondir buzilib qoladigan bo'lsa yoki o'zi buzilish kam ekan-ku men. To'g'ri. Lekin hozir bizda aytyapman, juda arzon filtrlar ham oqimi ko'payib ketdiki, ularda muammo ko'proq bo'lyapti. Endi to'g'ri, bizga foyda tarafi yaxshi, lekin klientlar arzoniga, juda ham arzoniga uchyapti-da, har xil do'konlarda ham olib kelib sotishyapti buni. Endi byudjetlaringizga qarab, конечно, но arzon narsani ham to'g'risi muammosi ko'p chiqyapti. O'shuning uchun iloji boricha o'zingiz hududingizda bo'lgan именно filtr bilan shug'ullanadigan mutaxassislarga murojaat qiling. Keyinchalik ham qo'rqmasdan qo'ng'iroq qilsangiz ham yetib kelib o'sha muammongizni hal qilib ketish darajada bo'lishi kerak. 3 millionlik narxda filtr o'rnatganman. Yozda 1 yil bo'ladi, hali tam o'zgargani yo'q. Bizda oilamiz kichinaligi uchun nimaga ham bor, odam soniga ham bor, to'g'rimi? Kartrijlarini iloji zo'r ishlayapti. Mana shu suv tabiiy brendi ostida ishlab chiqarilganidan qo'yganmiz. Bu yerda suvni kirishi, chiqishi qattiqlik darajasi ko'rsatib turadi. Shunga qarab turib servis chaqirib turib, o'zlarini chaqirib turib yana almashtirishimiz mumkin. Ichidagi nimalarini, kartrijlarni almashtirishimiz mumkin. Xo'p, mana oshxonalar uchun, o'zimizning xonadonlarimiz uchun ichimlik suvi beradigan filtrlar haqida qisqacha tushundik. Bularda endi kezi kelganda bir yo'la narxlarini nech puldan nech pulgacha bor? Mashhur sizni do'koningizda. Endi menda men srazu narxi, servisi ham, ustanovkasini ham ichiga kirgizganmiz. Aytaylik, o'rtacha $180 dan tortib $250 gacha filtrlarimiz bor.
endi bu xonadonlar uchun. xonadonniki. Lekin aytaylik bitta ishlab chiqaruvchilar, mo'ykachilar, ulardagi ob'yom katta bo'ladi. Choyxona, restoran, kafelar uchun ham alohida bizda ob'yomga qarab qilib beramiz. Ularni hammasida narx o'zgaradi. Buning uchun o'sha aytaylik restoranni bitta mutaxassis kelib, mana shuncha bir kunlik ehtiyojini aytadi. O'shaga qarab biz ularga tanlab beramiz. Ha. Hozir men buni savol qilib bermoqchi edim. Biznesmen kuzatuvchilarimiz uchun biznesi bor, oshxonasi bor, sammo'ykasi bor, har xil biznesi borlar uchun ob'yomi kattaroq, soatiga tezroq, kattaroq tonnada suv chiqarib beradigan filtrlaringiz ham bor. Shularni alohida tushuntirib bering demoqchi edim. Yana qo'shimcha qilsak bo'ladimi bunga? Xo'p, endi qarang. O'rtacha mo'ykalar soatiga 250 litrdan 1 tonnagacha suv ishlatadi soatiga. Bunaqalarimiz ham bor bizda. Endi narxiga kelib kirsak, agar o'rtacha $1000 dan aytaylik $3000 $3000 bor. Bunday narxlarimiz bor. Endi batda aytaylik kimdir aytadiki, menga ustanovkasi shart bas desa, yana ham tushib beraveramiz. Agar ustanovkasi bilan endi baribir $5-10 aqib boradi. Yana do'koningizda ko'rinib turibdi, suvni yumshatuvchi apparatlar bor ekan. Bularni ham tushuntirib bersangiz, xalqimiz tushunib olsa. Butun xonadonlarda hozir eng katta muammosi nakib bo'lib ketishi. Bu jumrak, ariston boylerlarda o'zi har tozalaganlaringizda juda ham katta me'yorda ichidan nakib chiqadi. Shu narsani oldini olish iloji bor. Buning uchun bizda o'zimiz mutaxassislarimiz boradi, suvingizni analiz qiladi. O'sha analizga qarab sizga filtrni tanlab beradi. Aytaylik, ob'yomingizga bog'liq bu. O'rtacha aytaylik $500-600 dan boshlab bu ham ketaveradi. Bu o'zingizni ob'yomingizga bog'liq. Suvingizni qattiqligiga va bir kunlik ehtiyojingizga bog'liq bo'ladi. O'shanga qarab narx o'zgaradi. O'shanda nima bo'ladi bu filtrlar? Именно o'rischasiga qilib aytganda umягчение deyiladi, suvni yumshatish sistemasi. Bu yumshatilgandan keyin suvda jumraklaringiz, mana hozir hamma yangi kottejlar quryapti, yaxshi smesителlar qo'yapti-yu, 1-2 oydan keyin hammasi nakibga to'lib, ishlashi darajasi juda ham pasayib ketadi. Mayda toshlar ham chiqyapti. To'ppa-to'g'ri. U mayda tosh hammasi nakib deyiladi. Bu o'sha oqarib ketadi o'zi. O'sha narsani oldini oladi. O'zingiz cho'milganingizda ham terilaringizni quruqshatmaydi, chochingizni to'kmaydi, juda ham foydali. Sog'lik uchun ham. Sog'lik uchun o'ta foydali. Juda zo'r. Keyin yana ko'rdim, yumshash sistemasini gaplashdik. Zavodlar uchun ham filtrlar bor ekan. To'ppa-to'g'ri. Zavodlar uchun bularni nimani narxini aytib ketaylik bir yo'la. Umягчитель deymizmi? Ha, umягчителlar aytaylik o'rtacha me'yorda hozir o'sha $600 dan xonadonlardagi shu $1000-1200 gacha qo'yilyapti. Deyapman, bu xonadonni odam soniga bog'liq, tochkasiga bog'liq. $600 dan 1,5 minggacha desak bo'laverar ekan. Bo'lmasam, keyin mana zavodlar uchun ham bor ekan. Suv ishlab chiqarib sotish uchun ham sizda apparatlar bor, ha? Hozir daily nima allambalo firmalar ko'payib ketdi. O'zlari filtrlangan suvni damaslarda toshib yuribdi, kunliklarga qo'yib beryapti. O'shanaqa apparatlar ham bor. Biznesmenlar bemalol foydalansa bo'ladigan. Qarang, bizda soatiga endi ko'pincha endi mini zavod hozir qilishyapti. Soatiga 500 litrdan aytaylik 1-2-3 tonnagacha ishlatadigan hamma ishlab chiqaruvchi o'sma sistemalarimiz bor. Bularimiz именно o'zingiz aytaylik mahalliy suv chiqarib sotaman desangiz ham bizda bunga yechim bor. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. O'zingiz ehtiyojingizga qarab biz sizga tanlab beramiz. Keyin mahallalarga qo'yishyapti. Hozir misol suv filtr olaman deydigan imkoniyati yo'qlar vaqtincha vadomat deymizmi hozir xalq tili bilan aytganda vadomatlarda litrini 5000 dan ko'chada 500 so'mdan, ha? 10 litri 5000, ha. Sotib olishyapti. Bunaqa apparatlar qo'yib foydalanaman deganlar uchun ham sizda apparatlar bor ekan. Bular haqida jicha tushuncha berib turib, keyin narxini ham aytib o'tsangiz. Xo'p, bu apparatlarimiz o'z hududingizga bog'liq. Katta kichigi ham bor-ku, hozirgi kunda o'rtacha 2,5 ming 3 mingda oralig'ida. 3 ming basu, 3 mingdan arzonrog'i. Borib o'rnatib garantiyalari bilan qilib beramiz. O'shunda aytaylik soatiga bularda ham hozir turi ko'payib ketdi. O'zimizda O'zbekistonda yig'ilayotganlari bor hozir. Biz O'zbekiston bilan ishlamaymiz. Biz faqat
importyor именно Chetdagi. chetdan olib kelamiz hammasini. O'shuning uchun sifati ham zo'r bo'ladi, ishonchli bo'ladi. Servislari ham bor. Xudo xohlasa bular o'rtacha me'yorda $2700 deymiz. Soatiga 250 litr ishlab chiqarish hajmiga ega bular. Bu juda ko'p, потому что hozir oxirgi hamma qo'yganlarini ko'rsak, o'rtacha 100 litr soatiga chiqarib beradi. Keyin aytaylik, baravariga ko'p suv olingandan keyin to'xtab qolib, kutib olishingiz mumkin. Biznikilarda unaqa muammo bo'lmaydi va bosqichi ham, filtrlash darajasi ham, suvning mazasi ham zo'r bo'ladi. Do'stim Dilyorbek, sizga katta rahmat. Bu Sog' bo'ling. videodan ozgina bo'lsa ham o'zlaringga ma'lumot olgan bo'lsa, manfaatli bo'lgan bo'lsa, biz xursandmiz. Bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xolasa bugun birinchi videomizni qo'yyapmiz. Yana manfaatli videolarni sizlar uchun, xalq uchun ko'rsatishda davom etamiz. Qo'llab-quvvatlab turib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.